Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ha, nima gap? Yanami? Shohista asta boshini egdi. Nima qilay dadasi? Axir og'zlariga yoqqan taomni pishirib beryapman. Ammo loqal bir xoplam suvdan ham ichmadi. Fozil ovqatini nari surib qo'ydi-da, shohistadan balki ko'ngillariga og'irroq botadigan ish qilgandirsan, deb so'radi. Yo'q. Hali choyxonaga chiqqandi. Biroz xonani tartibga keltirmoqchi bo'lib, xo'sh, shohista erining vajohatidan qo'rqib, narroq o'tirib oldi. Haligi sandiqni nari surmoqchi edim. Xom kallamsan? Fozil xotiniga o'shqira ketdi. Nima qilganing bu? Senga necha marotaba aytaman. Otamning xonasiga kirganingda hech narsaga tega ko'rmadi. Axir ona bir umr shu ahvolda yotmaydi-ku. Senga nima? Yotaversin. Qachon dadam o'zlari ruxsat bersa kirasan. Uqdingmi? Shohista yerga qaradi. Fozil o'rnidan turib, otasining xonasiga oshiqdi. Ostonada biroz taraddudlanib turdi-da, asta eshikni qoqdi. Ota, mumkinmi? Erining ichkariga kirib ketganini ko'rgan shohista yengil tortdi. Ish qilib qaynotasi shohistaning aslida nima qilganini Fozilga aytib qo'ymasin-da, naq oldiga solib haydab yuboradi bo'lmasa. Hammasiga ovsini aybdor. Shu ovsini bo'lmaganida bu ishga qo'l urmagan bo'lardi. Jahon ota beva qolganiga uncha ko'p bo'lgani yo'q. Xotini Kabirani juda yaxshi ko'rardi. Ikkisi yoshligidan bir-biriga ko'ngil qo'yib turmush qurishgandi. Kabira juda xushchaqchaq, oqila ayol edi. Oradan yillar o'tib, o'g'illari qodi, so'ngra Fozil dunyoga keldi. Hovli bolalarning yig'isi yo'q kulgisi bilan to'ldi. Ketma-ket tug'ilgan farzandlarini yer ko'kka ishonmay katta qilishdi. O'qitishdi, uyli joyli qilishdi. Hovliga ikkala kelinga yetadigan qilib katta imorat ham solishdi. Ammo Qodir sal bo'shroq chiqdimi yoki xotinining o'tkirligi uchunmi? Xullas, Kabira xola Nafisa bilan chiqisha olmay qoldi. Hali undan, hali bundan arazlab qolaveradigan kelinini Kabira xola, "Hoy, suv ham loyqalanib tinadi axir. Nafisaxon, og'irroq bo'ling. Qodir o'g'limdan nima yomonlik ko'ryapsiz?" deb ko'p marta insofga chaqirdi. Ammo kelin qaynona qaynota bilan yashashni istamadi. Oxiri quda tomon olib qo'ygan ikki xonali kvartiraga chiqib ketishdi. Hayxotdek hovlida bir-biriga suyanib, Jahon ota bilan Kabira xola qoldi. Fozil hali yosh edi. Nafisa ora-sira hovliga kelib, qaynonasiga yordamlashgan bo'lar, ammo ular kelinining kelishidan kelmasligini ko'proq istashardi. Fozil kollejni tugatib institutga kirdi. Birinchi kursni bitirar-bitirmas uni uylantirish harakatini boshlab yuborishdi. Katta kelinidan og'zi kuygan Kabira xola axtara-axtara oxiri shohistaga sovchilikka borganda yuragi jiz etdi. Kelinoyisining tugamaydigan mojarolaridan hadiksiragan Fozil avvaliga ikkilandi. Ammo onasining gapini qaytara olmay uchrashuvga chiqdi. Mayin jilmayib, yerga qarab turgan shohistaga zimdan qarab, "Ilohim, kelinoyimga o'xshamagan bo'lsin-da", deb beixtiyor pichirladi. Bu gapni shohista ham eshitdi. Eshitdi-yu, birdan ikkisi ham kulib yuborishdi. Shundan keyin to'y bo'ldi. Ikki yosh baxtli edi. Kabira xola kichkina kelinini iloji boricha Nafisadan uzoqroq tutishga harakat qilardi. Nafisa unga biror gap aytib, uy joyidan, eridan sovutmasin deb joni halak edi. Ammo gaplashish bahona Nafisa bu uyga tez-tez keladigan bo'lib qolgan. Hovli boshqa birovning qo'lida qolishini o'ylab ichidan zil ketardi. Shohista epli bo'lgani uchun hovlini yashnatib yuborgandi. Ha, essiz-a, essiz. Nafisa boshini sarak-sarak qilib hovliga kirarkan, gapimni birov eshitib qolmadimikin deya yon atrofiga qaradi. Xayriyatki, atrofida hech kim yo'q ekan.
shohista oshxonada yelib yugurib nimadir qilayotgandi. Qaynonasi ko'rinmadi. Nafisa oyoq uchida asta yurib, ovsinining nima qilayotganini kuzatib turdi. Hormang, ovsinjon, shohista cho'chib tushdi. Voy opayi, shu odatingiz qolmadi-qolmadi-da. Nuqul meni qo'rqitasiz. Yoqasiga tuf-tuflagan shohista oshxonadan chiqdi. Hushyorroq bo'ling deyman-da. Zero, hushyor bo'lsangiz, hech kim sizni xafa qila olmaydi. Ha, mana meni aytdi deysiz. Ikki ovsin ayvonda u yoq bu yoqdan gaplashib o'tirishardi. Ovsin, katta hovlida qiynalmayapsizmi? Bu deyman, yordamchi kerakmasmi? Masalan, menga o'xshagan. Ovsinining usmoqchilab gapirishidan shohista biroz cho'chidi. Chunki o'tgan safar kelib, oyjonimga Nafisa opam to'rdagi uyga ko'chib kela qolsin deb ayting. Axir ikki ovsin maza qilib yashardik. Ro'zg'or ishlarida bolalarim ham dastyor bo'lib qolishgan. Yordamlashadi degan gapini aytganida qaynotasining jahli chiqib, "Kelin, bu gapni bir aytdingiz, boshqa gapirmang. Bu kattalarning ishi. Nafisadan sal uzoqroq yuring. Bu sizga aytadigan birinchi va oxirgi gapim." deya ovqatini ham yemasdan turib ketganda o'shanda. Shundan keyin shohista ovsini bilan telefonda ham, uyga kelganida ham kamroq gaplashadigan bo'ldi. Buni Nafisa sezib tursa-da, chekinishni aslo istamasdi. Bu uyda mening ham haqqim bor, bilib qo'ysin. Qorni do'ppayib turibdi. O'g'il ko'rsa, qaynota qaynonam uyni tak-tugi bilan unga topshiradi. O'shanda yoshlik qilib, bu hovlini tashlab chiqib ketmasam bo'larkan, deb o'ylardi. Ikki ovsinning ayvonda chaqchaqlashib o'tirishganini ko'rgan Fozil, "Oho, kelinoyi, biz tomonlarga qaysi shamol uchirdi?" deb so'radi. "Ha, sizning shamolingizda ukajon, ovsinimni tashlab qayerlarda yuribsiz? Katta hovlida dardi tutib qolsa nima bo'ladi?" o'zini astoydil kuyunchak qilib ko'rsatdi Nafisa. "Shu yerdamiz. Qo'shninikida bugun ehson edi. Shunga chiqib ketgandik." Fozilning ketidan birin-ketin qaynonasi bilan qaynotasining kelishayotganini ko'rgan Nafisa o'rnidan turib salom berdi. Jahon ota alik olib xonasiga kirib ketdi. Kabira xola esa kelinini yelkasidan olib ko'rishdi. "Bugun bekorchi ekanman. Shunga xabar olgani kelgandim. Kechga biror tansiqroq taom qilamiz-da" deb Qodir akam bilan bolalarning ham shu yerga kelishini tayinlagandim. Nafisa o'ng'aysizlanib gapirsa-da, Kabira xola o'g'li Qodirni ko'rgisi kelib turgandi. "To'g'ri qilibsiz, aylanay. Mayli, biror ovqatga unlanglar bo'lmasa. Qodir akam manti buyurganda ovsinjon, endi sizni biroz qiynab qo'yaman-da." "Yo'g'e, unday demang, opa. Bir pasta tugib tashlaymiz." Shohista shunday deya dasturxonni yig'ishtirib oshxonaga kirib ketdi. Nafisa ham turayotgan edi. Kabira xola uni to'xtatdi. "Nafisaxon, to'xtang bola. Sizda ikki og'iz gapim bor." Kabira xola kelinining ko'nglini og'ritib qo'ymaslik uchun biroz ovozini mayinlashtirdi. "U kuni kelganingizda shohistaga bir nimalar debsiz. Shu gapingiz bor ekan, bizga aytsangiz bo'lmasmidi? Qaynotangizning jahlini bilasiz, aylanay. Shohistani xafa qilib qo'yishiga oz qoldi. U hali yosh bo'lsa, bunaqa masalalarga aralashtirmang. O'zir o'zg'oringizni bo'lak qilmaguningizcha hech birimizga tinchlik bermagandingiz. Endi bo'lak yashayotgan bo'lsangiz, bizdan yana nima istaysiz? Bu gaplarni o'zimiz bafurja hal qilamiz, xo'pmi?" Nafisa ichidan zil ketsa-da, "Xo'p" deb nari ketdi. "Shohistani ayayapti. Menchi, bu yetay deb turgan qizlarim bilan ikki xonada diqqi nafas bo'laymi? Yo'q, baribir kelin bo'lib tushgan uyimga ko'chib kelaman." Nafisa o'ziga o'zi pichirlab oshxona tomon yo'naldi. Ikki ovsin mantini tayyorlagach, Qodir ham ikki qizini yetaklab darvozadan kirib keldi. Butun oila jam bo'lib ovqatlanishdi. Kabira xola bolalarining yoshligi haqida kelinlarga gapirib berdi.
Qodir o'sha paytda ham bo'shroq edi. Fozil esa Nuqul akasining yoniga tushib, ko'cha bolalari bilan mushlashib kelardi. Dedi Jahon ota, bolalariga faxr bilan qarab. Ha, mana, senlar bola edilaring. Endi o'zlaring bolali bo'lib o'tiribsanlar. Vaqtning o'tishini qaraya. Qo'yavering otasi. Muhimi, har ikkisining ham o'z o'rni bor. Tegirmon navbati bilan aylanadi. Biz ketamiz. O'rnimizga bolalarimiz, nabiralarimiz qoladi. Hayot qonuni shunaqa. Kabira xola cholini yupatgan bo'ldi. Fotiha o'qilib, dasturxon yig'ilgach, hamma uyiga tarqay boshladi. Jahon ota o'g'li Qodirni xonasiga chaqirdi. Bolam, tomoq qirib gap boshladi ota. Avvalo, Xudodan sening baxtingni, tana sihatingni, tinchligingni so'raymiz. Ammo har ne qilsa, odamning o'zi ham bunga aybdor bo'ladi. Xotining kelib, kenja kelinga nimalardir deb ketibdi. O'shanda yodingda bo'lsa, onang ikkimiz qancha yalindik ketmanglar deb. Ammo xotining o'jarlik qilib, bo'lak qilmasangiz ajrashaman deb turib oldi. Qornidagi norasidani o'yladik. Mayli deb izin berdik. Endi qaytib kelamiz deyayotgan ekansizlar. Biz onang bilan bosh ustiga derdik. Ammo Nafisa kelinning tili o'tkir. Vaqtida bizni kalaka qilgandan battar qilgan. Mahalla, qo'ni-qo'shnilar oldida boshimiz ham bo'lgandi. Endi kenja kelin bolali bo'lsin. Keyin bu haqda bafurcha gaplashamiz. Qodir otasining gaplarini bo'lmay eshitdi. So'ng o'zi ham asta gap boshladi. Ota, biz yashayotgan uy keliningizning qarindoshining nomida ekan. Qaynonamning aytishicha, qarindoshi nabirasini shu uyga ko'chirib kelmoqchi. Shunga, bolam, bu haqda endi nega o'ylayapsan? Men bularning shunday o'yin qilishini bilgandim. Hech qanaqa nabirasini ko'chirib kelmoqchi emas. Kecha choyxonaga borganimda qaynotang aytib qoldi. Bu kelin bilan qaynonangning nayrangi. Qodir bolam, xotining sendan ustun bo'lib, o'zicha nimalarnidir rejalashtirib yuribdi.